Meni Allohimdan tilagan dadam. Tug'ilmasimdan boshim silagan dadam. Men neni istasam, shuni istagan, borlig'im mehrga belagan dadam. Butun bor yo'g'ini menga ilingan, farzandim deb yurak bag'ri tilingan. Uzoq ketsam doim o'rni bilingan, menga ezgulikni tilagan dadam. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, do'stlar, birodar. Internetga chiqaramizmi? Urganchdamiz. Shuhratbek akamizni tavallud kuni bilan tabriklash uchun keldik. Do'stlar, подарка ko'rsatuvimiz chiqib turibdi, faqat Telegram kanallarimizga ruxsat bersalar, YouTube'a chiqib turibdi. Bugun ruxsat berildi, xudo xohlasa Telegramga chiqaramiz ekan va sizlar bilan birgalikda chiroyli qilib Shuhratbek akamizni tavallud kuni bilan 50 yoshmi? 50 yosh. Yarim asr o'rtoqlar. Agarda sizlarni подарка ko'rsatuvga murojaat qilajak bo'lsangizlar, ekranda telefon raqami bor, bemalol telefon urib bog'lanishingiz mumkin. Xudo xohlasa hozir 2 minut vaqt qoldi. 2 minut turib borsa 11:58, 12:00 da tabriklaymiz. Ko'raverasiz. Hayotim qovurg'oni otajonimsiz, oilam sultoni tanda jonimsiz. Hayotim qovurg'oni otajonimsiz, oilam sultoni tanda jonimsiz. Omonat dunyoda yolg'iz panohim, g'ururim o'zingiz, ham vijdonimsiz. Omonat dunyoda yolg'iz panohim, g'ururim o'zingiz, ham vijdonimsiz. Ko'zlarimning nuri otajonimsiz, qalbimning huzuri otajonimsiz, qalbimning huzuri otajonimsiz. Xonadon fayzlidir siz bilan har dam, bizning baxtimizga sog' bo'ling bardam. Xonadon fayzlidir siz bilan har dam, bizning baxtimizga sog' bo'ling bardam. Yaxshi-yu yomonni tanitganimsiz, dovyurak qalqonim, eng aziz odam. Ko'zlarimning nuri otajonimsiz, qalbimning huzuri otajonimsiz, qalbimning huzuri otajonimsiz. Siz mening faxrimsiz, qahramonimsiz, sinovda yengilmas pahlavonimsiz. Siz mening faxrimsiz, qahramonimsiz, sinovda yengilmas pahlavonimsiz. Yosh boladay hamon erkalab meni, boshimni silagan otajonim. Ko'zlarimning nuri otajonimsiz, qalbimning huzuri otajonimsiz, qalbimning huzuri otajonimsiz, qalbimning huzuri otajonimsiz. Ömrüngiz uzoq bo'lsin. Dunyodir incha turg'aysiz. Shu farzandlaringiz, nevaralaringiz, kelinlaringiz, hamma hech kim nomidan tabriklayman. Xursandmisiz? Uyquni buzdi bilang. Ha, nonga kerak edi bo'ladi. Uni pulni berib qo'yarsang o'ymadang. Joningiz sog' bo'lsin. Asa, chiroyli tabriklayman. Biyimmisiz? Ha, chiroyli. Tort olib turinglar, tort. Chiroyli qilib, романтичный etib. Dushman qulog'imga eshitib tarqab bilavering. Qani bir chiroyli etib. Tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan, ko'p yoshlarga kiring, bizlarni baxtimizni, bolalarimiz baxtini, hamma vaqt umringiz uzoq bo'lib, hamma vaqt o'ynab kelib, shu bolalarimizni rohatini rohatlarda ko'rib yurgaysiz, nevaralaringizni baxtini ko'rib yurgaysiz, ilohim. Men ham baxtiman, sog' bo'ling deng axir. Joningiz sog' bo'lsin. Qani? Tabriklayman dada, umrning umra safarlarini yuborish nasib etsin. 100 yoshlardan o'tib bering. Ko'rib soladi dadangni quchoq. Dada, tug'ilganingiz bilan tabriklayman. Ilohim ko'p yoshlarga ko'ring. Bizani baxtimizda hamisha sog' salomat yurgaysiz. Ilohim hajla, umraga yuborib o'tirish nasib etsin. Allohim bergan umrni chiroyli, mazmunli o'tkazing. Tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Jonim, meni bu dunyodagi baxtim, otam, onam, yaratgandan iymon taxtim. Ha, sizdan. Dayı, ömrünüz uzak bo'lsin, tabriklayman. Ömrünüz uzak bo'lsin. 100 yoshlarga kirib yurgaysiz, farzandlaringizni, nevara, evara, chevara hammasini rohatini ko'rib yurgaysiz. Xudoyim 100 yillik yubileyingizdan shunday yurganingiz hamisha o'ynab turib yurgaysiz. Tabriklayman. Rahmat. Qani? Sendan? Qo'ng'ishim ya bu. Qani bir chiroyli qilib. Dada, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Gapingmi bor? Keling bu. Dana gel. Keling. Biz eshitdik ish qilib. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Shuhrat aka, tabriklaymiz. Dunyo durguncha durg'aysiz. Hava. Bu hamma shu aytgan mehnatlaringizni rohati bu. Hava. Bu yoqda hali xursandchilik kunlaringiz ko'p. Xudo xohlasa. Hava, hali qizlaringiz sotasiz, xudo xohlasa. Yaxshi yerlar. Hava, yaxshi xudolar bilan endi bo'lasiz, xudo xohlasa, inshaalloh. Hava, ishingizni hurmat etib kelganlar ham. Hamma kabi chiroyli islom tilagingizni ayting. Hammasi uchun rahmat. Shundayna Yaqin tutush. Geshda minadami xizmat etib hammasi uchun rahmat. Sizlarning shunday yaxshi kunlaringizda bizlar ham borib o'tirmoq muyassar etsin. Hammang bola chaqang rohatlarini ko'raysizlar. Rahmat. Bilmayman bir narsalar. Sen ham meni baxtimga sog' bo'l deb. Yolg'ondan bo'lsam bir xursand bo'lib yurdik. Qani aytib bering. Baxtima sog' bo'l. Joningiz sog' bo'lsin. Hammasi qo'lida telefon bo'ladi. Xursandmisiz? Asar tashkilni davomini ichkarida davom qildiramiz. Tabrikimiz yana bir bor. Salomat bo'linglar.